o'zgarishlar yaratilayotgan turgan paytda let var va o'zgarma sifati konstanta olardik ekan. Referens type'da imkon qadar konstanta sifatida e'lon qilganimiz ma'qul. Buni hozir bunga qiymatlar berish va natijalarini olish bo'yicha ko'rib o'tamiz. Sizlar bilan massivlar yoki obyektlar bo'yicha o'sha dasturlash C++ bo'yicha ham deyarli ko'rib chiqqanmiz. Yana biroz bunda imkoniyati kengroq holatda JavaScriptda qanday foydalaniladi tanishib chiqamiz. C++da massivda quyidagi tartibda o'rgangandik. Bir tipga ega bo'lgan, bir nomdagi bir nechta qiymatlar to'plami massiv tashkil qiladi. JavaScriptda bo'lsa biroz farq qiladi. U bitta massiv ochaman, let massiv. Bunga qiymat berish keng qo'yib turib, to'rtburchak qavslardan foydalanamiz. Shu massivligini ifodalaydi. Va hozirgi holatda shunchaki bo'sh massiv e'lon qilsam, ushbu tartibda bo'ladi. Va buni konsolga log qilib ko'radigan bo'lsam, console log massiv saqlab F5 ni bosadigan bo'lsak, mana bo'sh massivni o'zini chiqarib beryapti ekan. Va bu massivimizda qanaqa xususiyati bor ekan? Length degan, uzunligi degan hozir mana 0 turibdi. Endi men shuni ichiga birorta raqam yozsam, mana 1 deydigan bo'lsam, F5 ni bosadigan bo'lsam, mana 1 degan qiymatni qabul qilyapti va bu indeksi necha bo'lyapti ekan? 0. Bunda ham indeks 0 dan boshlanar ekan. Va length xususiyati ham 1 ga teng bo'lib qo'yapti. Shu yerda 5 qo'ysam, vergul bilan ajratib yozilaveradi. Saqlab F5 ni bosadigan bo'lsam, mana 1.5 bu yerda 2 uzunligini ko'rsatyapti. 2. Ana shunday tartibda. Endi ichiga salom deb turib, keyingi qiymatni qo'yib ko'raman. F5 ni bosadigan bo'lsam, C++da bir turdagi massivning ichida faqat bir xil tipdagi qiymatlar bo'lishi shart edi. Masalan, int massiv ochsak, barcha elementlar nima bo'lar edi? Int bo'lar edi. Bunda aralashtirib hosil qilsak bo'laverar ekan. Mana 0-elementda butun son bo'lyapti, keyingisi ham butun son, ikkinchi elementi bo'lsa string holatda va uzunligini lengthda 3 deb bizga chiqarib beryapti. Aralash holatda foydalanib ishlatishimiz mumkin ekan. Demak, ushbu massivlarni bizga shakllantirib berar ekan. Endi massivlar bilan ishlash uchun for sikli ko'rib o'tilgan. Endi buni keyingi darsimizda foydalanib ishlaymiz. Endi bu massivli elementlarga murojaat. Mana shu yerda massivda birinchi elementini chiqarmoqchi bo'lsam nima qilaman? Birinchi elementi 0-indeksda turibdi. Massivda 0-inchisi to'rtburchak qavsda xuddi ana shu C++ o'rganganimizdek mana 0-indeksda bir, ikkinchi indeksda salom degan natija chiqadi. Mana shunday tartibda. Yoki bo'lmasa shu massivni lengthini olmoqchi bo'lsak, massiv nuqta length deymiz. F5 bosadigan bo'lsa, mana 3 degan natijani bizga chiqarib hosil qilib beryapti ekan. Massivni lengthi. Endi massivimiz hozir bu bir o'lchamli massiv holatda turibdi. Buni ikki o'lchamli holatga keltirib ko'ramiz. Masalan, 1, 2, 3. Dur, 5, 6. Bu yerga 7 deb turib saqlab F5 ni bossam, natija 3 o'zgarmayapti. Sababi buni uzunligi 3 ta. Birinchi indeksda massiv joylashyapti, ikkinchi indeksda ham massiv, uchinchi indeksda bo'lsa oddiygina qiymat hosil bo'lyapti. Va ko'radigan bo'lsam, massivda buni chiqarib F5 bilan ko'rsam, array beryapti ekan 0-indeksda va qiymatlari 1, 2, 3, keyingisida ham array 4, 5, 6, keyingisida shunchaki 2. Endi ana shu massivda keyingi 2 mana 2 qiymatni olmoqchi bo'lsam, 0-indeksdagini 1-indeksdagisi deyman. Saqlab F5 tugmasini bosam, mana 2 chiqaryapti. 2 desam 3 chiqaradi. Mana 3 chiqaryapti. Mana shunday tartibda foydalanib
Buni ichida yana massiv kelishi mumkin. Masalan, shu yerda salom. Saqlab. 0-indeksdagini, 1-indeksdagisini, 0-indeksdagisini chiqarsam, mana salom degan natijani chiqarib beryapti. Ichma-ich hosil qilib ketaveramiz ekan. Lekin bu qancha ichkariga kirib ketgan sari shuncha siklimiz ham kattalashib ketib qolishi mumkin, boshqarish ham noqulaylashib qolishi mumkin. Lekin to'g'ri algoritm, to'g'ri ketma-ketlikdagi kodlarni yozib, to'g'ri struktura hosil qilsangiz, bu nabarot kodingizni qisqartirib, sizni ishingizni ancha soddalashtirib yuborishi ham mumkin. Faqat buning uchun to'g'ri tajribaga ega bo'lish kerak. Ichma-ich hosil qilish uchun hozir mana 3 o'lchamli holatda bo'lib ketdi massivimiz. Bu massivlarimizga misol ekan. Endi obyektlarni ko'raylik. Massiv tushunarlimi? Muammoli joyi yo'q. Bunga oid hali ko'p to'xtalamiz. Massivlar bo'yicha. Endi obyekt tushunchasi. Obyekt, o'tgan safar ham aytib o'tdik. Obyekt degan tushuncha klass bor joyda hosil bo'ladi. Klassdan keyin obyekt hosil bo'ladi. Bu yerda JavaScriptda bo'lsa obyekt to'g'ridan to'g'ri yaratib ketilaveradi. Qiymatini to'g'ridan to'g'ri berib ketaveramiz. Masalan, bitta mashina obyekti olsam, teng belgisi bo'ladi. Massivda to'rtburchak qavsida. Nimada bo'lsa, figurali qavsdan foydalanamiz obyektda. Hozir mana bo'sh holatda mashinani o'zini chiqarib yubormoqchi bo'lsam, F5 ta bossam, bu obyektli xolos. Prototype obyekt chiqadi. Endi bunga qiymatlarni berishimiz mumkin. Qiymatlar key value pair deyiladi. Key kalit, value o'sha qiymat o'zi. Mana kalit so'zga to'g'ri keladigan qiymat. Pair deganimiz juftlik. Ya'ni kalit, qiymat juftligi. Mana shunday tartibda qo'llab ishlatiladi. Birinchi key keladi, keyin value keladi. Keyga shu o'zingiz undan oldin ham o'sha klasslarda ko'rib o'tganmiz. Berishingiz mumkin o'zgaruvchi sifatida ixtiyoriy bitta nom. Masalan, mashinani rangi demoqchi bo'lsam, color, qiymati masalan red bo'lsin desam stringda. Va saqlab shu yerda endi mashinani color degan xususiyatiga murojaat qilmoqchi bo'lsam, nuqta bilan color deb saqlab F5 ni bosib ko'radigan bo'lsam, mana red degan natijani chiqarib beryapti. Endi ishlab chiqarilgan demoqchi bo'lsam, vergul qo'yasizda, keyingi xususiyati year 2010. Va shu yerda year chiqarib F5 ni bosadigan bo'lsam, mana 2010 holatda natijani chiqarib beryapti. Demak, mana shunday tartibda obyektlarimizni tarkibidagi a'zolarini e'lon qilishimiz mumkin ekan. Obyekt tarkibidagi ushbu e'lon qilinib turgan key value pair'dagi ushbu ko'rsatib o'tilgan qiymatlar bo'lishi mumkin. O'zgaruvchilar sifatida yoki funksiyalar ham kelib qolishi mumkin. Funksionalni sizlar bilan ko'rganimiz uchun masalan funksiya kelishi mumkin shu yerda. Funksiya yurish degan. Yurish deb turib teng qo'yilamadi. Console log yurish degan xabarni chiqarib bersa, saqlab mana shu yerda mashinani yurish metodini ishga tushirib yuborsam, F5 ni bosadigan bo'lsam, mana yurish. Endi agarda qavs qo'yadigan bo'lsam, mana endi mana kod ishlaydi. Hozir yurish a'zo sifatida chaqirildi va bu funksiyani mana tanasini ko'rsatib berdi. Endi buni saqlab F5 ni bosadigan bo'lsam, mana yurish holatida bizga natijani hosil qilib chiqarib beryapti. Endi bu funksiyalarga hali to'xtalamiz sizlarga ma'lumot uchun. Ya'ni obyektimizda o'zida bir paytda o'zida o'sha qiymatlari yoki funksiyalari kelar ekan, bularning barchasi mana shu mashina obyektining a'zosi sifatida qo'llaniladi. Va bu mashina obyektimizda a'zolari o'zgaruvchi funksiyadan tashqari
obyekt bo'lishi mumkin. Masalan, mana shu yerda color emas, colors deydigan bo'lsa, qiymat sifatida red, green, blue deb qiymatlarni bersam, demak, bu birinchi rang bo'lsin, bu ikkinchi rang bo'lsin, bu uchinchi rang bo'lsin. Saqlab blockga colors chiqarib, mana colors deb chiqarmoqchi bo'lsam, F5 bosadigan bo'lsa, mana obyektni hosil qilib chiqarib beryapti. Endi obyektga murojaatda colorsda endi mana bundaqa raqam qo'yib qo'ysak, 1 deydigan bo'lsa, saqlab F5 da bossam, nima bo'ldi? Xatolik bo'ldi. Obyektlarda a'zolariga qiymat berayotganimizda raqamni o'zini qo'llash bizga xatolik yuzaga keltiradi. Raqamni o'zini qo'yish yoki bo'lmasa tinchgina indekslash kerak. Tinchgina indekslash kerak. Shuning uchun imkon qadar qochamiz. Bunday raqamlashdan, masalan, rang 1 deyman. Rang 2, rang 3 deb turib, ana endi bu yerda rang 1 ni chiqarsam, saqlab F5 ko'rsam, mana red chiqyapti. Rang 3 desam, 5 bosam bo'ladi. Endi shu yerda rang 4 desam nima bo'ladi? Undefined chiqadi. Undefined. Chunki aytib o'tdik, dinamik dasturlashdilar JavaScript. Mavjud bo'lmagan rang 4 ni e'lon qilinmaganligi uchun undefined qilib chiqarib berish kerak. Undefined. Lekin rang 4 degan o'zgarish qo'shilib qolmaydi. Mana konsolga log mashinani colors deydigan bo'lsam, rang 4 degan xususiyat qo'shilib qolmaydi. Mana turibdi 3 ta haligacha. Bu rang 4 da undefined, ma'lum o'rnatilmagan qiymat sifatida bizga hosil qilib berar ekan. Endi bu obyekt ichida obyektlarga kelishi ekan. Shu yerda massiv ham kelishi mumkin. Massiv colors masalan 10, 15, 20 deb turib saqlab colorsda birinchisini chiqarib bersam, saqlab F5 bossam, mana 15 holatida natijani ko'rsatib beryapti. Demak, obyektlar bo'yicha hozircha ko'rib o'rganadigan narsamiz shu narsalar. Endi mana shu aytib o'tdik. Buni konstanta sifatida e'lon qilganimiz ma'quldir va buni konstanta qilib e'lon qilsak, mashinani hozir mana konsolga log qilib ko'raman. F5 da bossam, hech qanday o'zgarish yo'q. Qanday bo'lsa, shundayligicha bizga beryapti ekan. Ushbu holatda qilsak, bizga nima uchun kerak bu konstanta holatda e'lon qilinishi? Referens turdagi obyekt va massivlarda tarafi bor. Undan nusxa olganingizda to'g'ridan to'g'ri nusxa olmaydi. C++dagi ko'rsatkich havola degan tushuncha sizlardan yulduzcha bilan, persenta bilan o'zgaruvchilarda ko'rsatkichlar ishlatgan edik. Ko'rsatkich o'zgaruvchini xotirasiga murojaat deb o'rgangan edik. Sizlardan xotiraga murojaat qilarida ko'rsatkichni e'lon qilganimizdan keyin ko'rsatkichning qiymatini o'zgartirsak, o'zgaruvchining ham qiymati o'zgarib qolardi. Chunki ikkalasi ham bitta xotiraga murojaat qilardi. Endi mana shu mashina klassini yaratib, endi color deb turaveradi. Red deyman, buni mashina 1 deyay.
Mashinani chiqaryapti ekan. Endi shu yerda mashina 2 teng, mashina 2 teng, mashina 1 desam. Endi mashina 2 ni chiqarib ko'raman. Saqlab F5 ni bosadigan bo'lsak, ayni natijani chiqarib beryapti. Endi mashina 2 ni chiqarishdan oldin mashina 1 ni qiymatini o'zgartirib ko'raman. Mashina 1 da kolori green bo'lsin desam. Kolori green bo'lsin. Hop, birinchi mashina 1 ni chiqarib ko'ramiz. Saqlab F5 ni bossak, kolori green bo'lyapti mashina 1. Endi shu yerda mashina 2 ni ham chiqaradigan bo'lsak, hozir o'zi mashina 2 ni rangi mana yerda nima bo'lgan? Red bo'lgan. Lekin ikkalasi ham reference type'dagi o'zgaruvchilar bu ko'rsatkichga o'xshagan holatda ishlaydi. F5 ni bosadigan bo'lsak, mashina 2 da ham green degan natijani chiqarib beryapti ekan. Endi shu imkoniyatni bizga yaxshi natija beradi, lekin aksariyat hollarda bizga muammo. Mana shu muammodan qutulish uchun mana uni let emas, konstanta sifatida e'lon qilamiz. Buni ham konstanta sifatida e'lon qilamiz. Masalan, dastlabki holatda o'zi konstantada aytdik, dastlabki qiymatlari beriladi. Bu bizga keyingi qaysi natijani beradi? Keyingi holatlarda berilgan kodda qaytadan o'zgarmasligini bizga ta'minlab beradi. Ya'ni mana mashina 2 ni endi biz qaytadan hech qachon dastlabki berilgan qiymatini qaytadan o'zgartirish holati vujudga kelmaydi. Buni endi keyingi darsda yana ham chuqurroq misollar bilan ko'rib o'tamiz. Mana shu obyektlar va massivlardagi mana shu holat. O'shaning uchun har doim konstanta bilan ishlayverasiz. Endi savol tug'ilishi mumkin. Konstanta bo'lsa, buni ichidagilari konstanta bo'lib qolmaydimi? Ichidagilari konstanta bo'lmaydi. Faqatgina mana mashina obyektini o'zi konstanta bo'ladi. Mashina 2 mashina 1 ga boshida mana tenglaganimizda hozir ikkalasi chiqaveradi. Bundan keyingi holatlarimizda, bundan keyingi foydalanishlarimizda bizga mashina 2 ni qiymatlarini o'zgartirishda ma'qulroq natijalarni olishda bizga qo'l keladi. Endi uning uchun qanday qilib qiymatlarni olib o'rnatishimiz kerak? Endi yana darsda siklni o'rganaylik. Siklni ko'rib olib turib, men unisidan bunisiga ikkalasida ham qiymati o'zida saqlanadigan qilib nusxa olishni ko'rsatib beraman. Har doim demak obyektlarni va massivlarni qanday e'lon qilamiz ekan? Konstanta bilan. Konstanta bilan. Massivlarda ham xuddi mana shu sonlar 1 3 5 bunda konstanta emas, sonlarda ikkinchisi teng, sonlar deydigan bo'lsa. Sonlar 0-inchisi 7 ga teng bo'lsin deb ko'rsatsam. Mashina klassim yo'q. Obyektim klass emas, uzr. Shu yerda sonlarda ikkinchisini chiqarsam F5 deb bo'ladigan bo'lsa, mana bunda ham 135 ta o'rniga 735 bo'lib qo'yapti. Mana shu narsadan qochishimiz kerak ekan. Xo'p, demak, obyekt va massivlar bo'yicha bugun ko'rishimiz kerak bo'lgan asosiy tushunchalar shular. Demak, har doim massiv va obyekt konstanta sifatida e'lon qilinadi. Va konstanta sifatida o'tgan safar sizlar bilan standartda aytib o'tgandik, o'zgarishlar uchun konstantalar masalan hafta kunlari sonini ushbu tartibda nomlagan edik. Bunga bunday tartibda foydalanishimiz shart emas. Buni to'g'ridan to'g'ri nomlab ketaveramiz va imkon qadar keladigan joylarda Pascal case aytib o'taman, Pascal case qayerda ishlashini. Mana shunday tartibda nomlaganimiz maqsadga muvofiq. Demak, bular o'sha asosiy tushunchalarimiz, obyekt va massivlar bo'yicha. Kimda qanaqa savol bor? Obyektlar bo'yicha. Figurali qavs ochilar ekan. K ko'rsatilar ekan. 2 nuqta qo'yib, valuesi berilar ekan. K value, K value. Va sizga bu o'sha C++ ga o'xshab klassni bir boshdan yaratib turib, yaratib bo'lganingizdan keyin dup etib obyekt olish degani emas ekan. Bu o'zi tayyor holatda o'zi avtomatik u obyektni yaratadi. Konstruktor degan metod bor. Masalan, bu sonlar 2 ni konstruktorini ko'rsak, konstruktor. Mana shu metod qanday yaratilayotganini, qaysi funksiya yordamida, qaysi obyekt yordamida yaratilayotganligini
Massivlar konstruktor qanday tekshiriladi? Konstruktor va ana konstruktori deyiladi. Ana konstruktorini ko'radigan bo'lsak, ana obyekt degan elementdan o'zi avtomatik bu obyekt degan yaratuvchi funksiya bor. Funksiyalar yordamida obyektlar yaratishni ko'ramiz sizlar bilan. Yana shu obyekt funksiyasi o'zi avtomatik ichidagi qiymatlarni olyapti, funksiyaga beryapti bitta parametr sifatida. Va bu qiymatlarni qayta ishlab, klassini yaratib o'zi avtomatik obyekt klassidan. Ana shundan sizga natijaviy obyekt hosil qilib beryapti. Mana shunday tartibda.